Assalomu alaykum, qadrli hamyurtlar, qadrli obunachilar. Bugun 4-iyul 2026-yil bizga yangi bahor yuzlasi. Xudo xolasa 100% bu chiqmaydigan. Vakillar bunaqangi bo'lib, donlari ancha-muncha ko'rinib qoladigan. Mardaylar ser mardayli, Jaguar kombayn o'rgan. Juda ham chiroyli siloslarimiz keldi. Xudo xolasa operator tayinli ko'rsatib qo'ying. Suv chiqsa akalar, silosimiz bepul akalar. Bizda nafaqat qopli akalar, bizda navar silos xizmatlarimiz ham bor. Xudo xolasa ukalarimiz bitta ko'rsatib qo'ying. Xizmatda. Ekrandagi telefon raqamlari telefon qilsa ham xudo xolasa vodiyda qayerdan bo'lsa ham xudo xolasa yetkazib beramiz. Qayerdan bo'lishidan qat'iy nazar o'rtacha 600 so'm, 650 so'm yo'q deb boradi. Masofalarga qarab, balki yaqinroq bo'lsa undan ham ko'ra arzonroq boradi. Ekrandagi telefon raqamlariga bog'langlar. Ham qopli, ham naval silos yetkazib beramiz. Optim holatda akalar. Like bosinglar, do'stlarga borib qo'yinglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.